Esingizda bo'lsa, umra sayohatini biz Gulmira opamizga sovg'a qilgandik, ya'ni Ramazon oyi aksiyasi sifatida. Hozir bo'lsa bu sertifikatni Gulmira opamizni o'zlariga bergani Samarqandga, Katta Qo'rg'on tumaniga yetib keldik. Hozir o'zlariga beramiz. Bo'ling. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? 300 tadan ko'p odam kollagen olganda, 300 tani ichidan sizga chiqdi bu narsa. Va oxirida o'zi chiqdi. Uchinchi, birinchi o'rinda oxirida o'ynagandik va sizga omad kulib olib sizga chiqdi. Bu birinchi o'rinda Nasiba. Siz niyat qilgan bo'lsangiz, demak, to'g'ri niyat qilgansiz. Shu olib kelgan vaqtim niyat qiluvdim. Shu borish kerak bo'lsa, mayli, shu uchun olaman degandim. Xo'p, bu sertifikat. Bu sertifikatimiz, bu tasdiqlovchi sertifikat. Bu qachon bormoqchi bo'lsangiz, biz nomerlarimizni beramiz. Bizga telefon qilasiz, o'sha paytda olib beramiz. Ko'rib turganingizdek, umra safarini Gulmira opamizga berib chiqdik. Agar siz xuddi shunaqa sayohatlarni yutib olishni xohlasangiz yoki bo'lmasa konkurslarda qatnashishni xohlasangiz, buning uchun hozirda o'zida Sinalife kollagenni xarid qilishingiz kerak bo'ladi. Yurgan yo'llar.